tarafta yağmur, bir tarafta sil. O't balası, su balasıdan asragin Allah'ımdı bekar gaytishmaydi. Hurmatli obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Ko'pchilik xabar bormi, yo'qmi? Bugun Samarqandda, Qashqadaryoda va Navoiyda yomg'ir yog'ish oqibatida kuchli sel keldi. Ko'plab joylarda dabdalasini chiqarib tashadi. Hozir men sizlarga video roliklarni qo'yib beraman. Aka-ukalar, yana bitta tezkor xabarim bor. Bu xabarlarni hammaga tarqatib qo'yinglar, erinmasdan like bosib. Aka-ukalar, ertaga 13 aprel kuni respublikamizda ko'plab hududlarda kuchli yomg'ir yog'adi, jala va bu yomg'irda oqibatida ko'plab joylarda sel kelishi mumkin. Mana bu joyda ham chiqarib qo'yganman, Telegram kanalimizga ham yuklab qo'ydim. Aka-ukalar, tog'li hududdagi aka-ukalarimizni ogohlantirib qo'yinglar. Albatta, ehtiyot bo'lishsin. Aka-ukalar, marhamat video roliklar tomosha qiling. Erinmasdan video roliklarimizni tarqatib qo'ying. Yomg'ir yog'yapti, yomg'ir. Bir tarafdan yomg'ir, bir tarafdan sel. Assalomu alaykum. Qilichbek bratni patpishiklari. Mana granisadan qaytib kelyapmiz. Mana bolalar. Aka gapiring, qanday borib kelyapsiz? Zo'r borib keldik. Behijolat oldinga bolalar. Harakat qilinglar. Dokumentingiz bormidi, yo'qmi? Dokumentim yo'q edi. Bordim. Chotki bo'ldi, mana qaytib kelyapmiz. Bolalar yordam berishdi. Akalar gapiringlar. Qanday borib kelyapsiz? Bizdan dokument yo'q edi. Allohga shukr, tinchgina borib keldik. Vahimani o'zi yo'q. Vahima hamma joy jimjit. Hammasi YouTube'da. Nima granisa bekik, ana u bu. Bemalol borib kelaveringlar. Qo'rqmasdan, ochiq. Moshinda qistirdi. Chiqib turadi. Hozirda bulut bo'ladi. Shu qadam kelyapti. Shu qadam to'g'ri.